to catch me out in the afternoon. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Va alaykum assalom bolam. Rahmat. Hammasi yaxshi. O'zing yaxshimisan? Onajon, tabriklang. Yaxshi ish topdim. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Voy, bolam, martabang bundan ham ulug' bo'lsin. Otang ham sen bilan faxrlanardilar. Men ham sen bilan faxrlanaman, bolam. Alloh menga yaxshi o'g'il bergan. Rahmat onajon. Hammasi duolaringiz orqali. Hey, ukam tinchlikmi? Nima qilyapsizlar bu? Amaka ayiq bilan o'ynayapmiz. Qarang, o'ziga ham yoqyapti. Mana qara, buni ham ichida senga o'xshaydigan odam bor. Senga o'xshaydigan yosh bolalarni xursand qilib pul topadi. Qisqasi halollab pul topadi. Qani, bor uyingga, bo'lsa hozir militsiya chaqiraman. Bor. Boris. I will be there for you, babe. I'll be there in your darkest days. Hold you in my arms, you're safe. Bo'pti o'rtoq, men keldim, gaplashamiz. Qanaqa sho'xlik? Yarim yildan beri ketdan yuraman, даже qo'lini ham ushatmagan bor. To'jim bokira. Bo'pti, mana keldi, bo'pti, davay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Tinch, yaxshimisiz? Kuningiz yaxshi Sekin-sekin o'qishda edim. Keyin odamda sal mazalari yo'q edi, shunga doktorga borib keldim. Bilasan-ku, adam mendan boshqa hech kimlari yo'q. Bilaman. Oilangizga juda mehribonsiz. O'qishi ham, ishi ham, oilangizni ham hammasiga ulgurasiz. Senga ulguryapman. O'p ketdim. Mayli, faqat yaxshi odamlar to'g'risida gaplashavermaylik. O'zingdan gapir, kuning qalay o'tdi? Bugun ukam o'rniga animator bo'lib ishga chiqqanim mazasi yo'q edi. Yana ishdan haydab yuborishmasin. Lekin kechga yaqin bolachalar shunaqa asabimni buzdi. Lekin bitta bola kelib ularni haydab yubordi. Meni qutqardi. Ha, xo'p, ishdan haydasa o'zim ishga olardim. Sani chiqqaning noto'g'ri-da. Yo'q. O'zi harakat qilsa, mana sizga o'xshab, adingiz soyasida yurmayapsiz-ku, o'zingiz harakat qilyapsiz. Sizga o'xshashni xohlagan bo'lardim. Men ham kelajakda katta doktor bo'laman, odamlarga yordam beraman. Mayli, men doim yoningdaman. Nima yordam kerak bo'lsa tayyorman. Mayli, bora qol. Ne yaxshi o'tsin, xo'p? Rahmat Sardor aka. Sizdagi do'st kamdan kam uchraydi. Uzr, sizni ham ovora qilib qo'ydim. Qanaqa ovora? Sen yonimda bo'lsang, hamma charchoqlarim esdan chiqadi. Mayli, bo'pti, bora qol. Xo'p. Современный mush. To'ydan keyin uyda qisib o'tirishini bilmayapti shekilli. Doktormush. Nima 8 yil men tursigimni yuvishni o'rgatadimi? Chort. Alo, jonim, qalaysan? Bo'ldi, hozir borib ko'ramiz. Ikkalamiz birga bo'lsak bo'ldi menga. Sizga yoqdimi yoki yoqmadimi? Yo'qdi. Birga bo'lsak hech kim kerak emas deyman. Da, kerak emas. Gaplashib o'tiraylik. Buncha telefonga kirib ketdingiz. Sendan boshqasi kerak emas deyapman, to'g'rimi? Har doim shunaqa bo'lishini xohlaysizmi? Xohlayman. Biz shunaqangi bir-birimizga mosmiz-a? Da, rosa o'zi. Har kun ko'rishaylik, jonim. Xo'p. Ertaga kelsangiz, sizni bundan ham zo'r syurprizlar kutadi. Lekin ertaga ishlarim juda ko'p-da. Sizni har doim ishingiz ko'p. Lekin agar biz birga yashaganimizda, sizni har kun shunaqa kutib olardim. Tak, stop. Biz bu temani gaplashganmiz. Men yana boshlasam? Sizga qiz emasman-ku men. Bitta narsani tushuntirsang nima yoqmayapti? Vaqtida soqayni berayotgan bo'lsam, mazza qilib yashayotgan bo'lsak, Mazza qilib yashayapsan? Bergan pullaringiz o'rtoqlarim bilan Dubayga chiqib kelishga ham yetmasa. Siz haftada atigi bir martagina kelasiz.
Odamlarga o'xshab bunday ko'chaga aylanishga ham chiqmaymiz. Faqat manikida ko'rishamiz. Boshlandi, menga qara. Chorshanba kuni Amirsoyga, ha? Katta xolang bilan chiqdingmi? Siz meni o'ylamaysiz. Kayfingizni qilsangiz bo'ldi. Men ham odamman-ku, men ham baxtli bo'lgim keladi. Nima? Sen baxtsizmisan? Uying bor, soqing bor. Nima kerak yana senga? Siz o'z menga uylanishni aytingiz bormi? Yoki men qattiga bir ko'chadagi o'ynashingizmanmi faqat? Tvoy. Jonga tegding bu gaplaring bilan. Men ketdim. Kutingga tiqding hammasini. Jonim, meni kechiring. Men bilmasdan gapirib qo'ydim. Mana ishlab topganlari. Kstati, anu xizmatkoringga boraversang bo'ladi. Odamni qo'lida ishlayapti. Uni ham soqqasi bor. Allo, jonim. Meni kechiring. Men ahmoq bo'lgan ekanman. Sizdan boshqasi kerak emas menga. voy opa nimaga oynani ochib qo'yasiz? Men yopaman, siz ochasiz. Sekinroq gapiring. Odamlar damovatda. Assalomu alaykum xolajon. Yaxshimisiz? Qizim, judayam mehribon ekansiz. Qani endi sizga o'xshagan kelinim bo'lsa, o'g'limdan ham xavotir olmasdan bu dunyodan armonsiz o'tardim. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom bolam, yaxshi keldingmi? Mayli xolajon, men xalaqit bermay sizlarga. Qizim, to'xtang. O'g'lim sizni kuzatib qo'yadi. Qorong'ida bittoyingiz qanaqa ketasiz? Uyim yaqin xolajon, xavotir olmang. O'g'lim haykalga o'xshab qotib turmasdan qizni kuzatib qo'y. Yaxshi qiz ekan. Taqdir bo'lsa balki Oyi, qo'ysangizchi. jim bo'l, aytganimni qil, bor, tez kuzatib qo'y. Bor orqasidan. To'xta. Love, I don't test me. My love can get messy. Your love has hands around my neck. Will you choke me or caress me? Nimaga jim gapirmasdan kelyapsiz desam, ayiqdan qo'rqarkansiz-ku. Yo'q-e. Ayiqni qutqargan odam ayiqdan qo'rqaydimi? Ukam tinchlikmi? Nima qilsalar biz? Tushunmadim. Anu kuni ayiqi yosh bolalardan qutqargan edingiz. Esingizdan? I would be there for you, babe. Ha? Becharaning ustidan rosa kulishayotgan edi. Vot, o'sha bechora ayiqmanman. Siz? Qanaqasiga? Siz medsestra Ha, men medsestiraman. O'sha kuni ukam o'rniga chiqqandim. ayiqning ichida qiz bola bor deb o'ylamagandim. Hamma qizlar ham oqotdagi shahzodani kutmaydi. Bir xilda o'zlari ham ayiq bo'lishadi. Muhabbat kuchli tuyg'u-da. Bir kuldiradi, bir yig'latadi-da. Tushunmadim. Nima kerak sizlarga? Yo'lingdan qolmalaring. Bizani ham Nasrinamizni ko'tarsang yaxshi bo'lardi. Menimcha, ko'chada bola qiz bilan ketayotganda unga ortiqcha gapirish erkakning ishi emas. Bizga shunday o'rgatish. Senga nima o'rgatishganiga qo'ygan joyim bor. Yo nima? Cho'kang oldida achka ishlayapsan. O, tilingga qarab gapir. Sen duxing vagonmi? Yaxshi. Faqat shundoq qizni uyga kuzatib qaytaman. Gaplashib olamiz. Qanaqa erkakliging bir ko'raylikchi. Seni kutamiz, mushik. Voy-o, boshqacha ekanmi? Ularni oldiga qaytib bormasangiz kerak. Men so'z berdim. Erkak kishi so'zning ustidan chiqishi kerak. Agar ishkal bo'lsa, yoki militsiyaga yoki bolnitsaga tushaman. Onam buni ko'tara olmaydilar. Aniq.